Assalomu alaykum, qishloqdoshlar. Mana shunaqa kimga фасадный тяга lar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. O'zimiz shu yerda ishlab chiqaryapmiz. Mana shunaqa рем ustunlari ham, mana eshiklarga, eshik откос larga, derazalarga har xil fasonda tayyorlab beraveramiz. Bu yerda hozir 3 xil, 4 xil derazani fasonlarini chiqardik. Гибкий камень lar ham, mana kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, tayyorlab beraveramiz. Mana telefon nomerlarimiz. Har xil наличник lar, karnizlar, подоконник lar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Adresimiz Samarqand viloyati, Jomboy tumani, Jur'iyat mahallasi. Xohlagan shaklda, xohlagan figurani kesib beraverasiz stanogimiz. Yuzida mana специально защитный слой bor. Tosh sepilgan bunga. Mana shu videoni yana tanish bilish gruppalarga ham tarqatib yuboramiz, usta bolalar gruppalariga. Hammaga rahmat, от души. Seximizni nomi Amir Dekor bo'ldi. Amir Dekor bu logotipimiz.